Kim tong otganda "Radina billahi robban va bil islami dinan va bi Muhammadin rasulan" desa, Alloh taologa o'sha bandani rozi qilish vojib bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Gapni qarang. Bir odam tong chog'ida tong otishi bilan Allohni Rob deb rozi bo'ldik. Ha? Radina billahi robban va bil islami dinan. Islomni din deb rozi bo'ldik. Muhammadni rasul deb rozi bo'ldik deb chin dildan aytyapti. Ya'ni Allohga iymon keltirganini, u zotni Rob, tarbiya kunanda zot ekanligi, yaratgan, o'stirgan va tutib turgan.